Men o'zimni musulmonlar safiga qo'shaman, lekin nimagadir? Balki iymon zaifligidandir, balki shayton sababli namoz o'qiydigan payt bo'lganida turli sabablar bilan ibodatni ado eta olmay qolaman. Iymonimni mustahkamlash uchun qanday maslahat berasiz? Albatta, mo'min musulmon banda Alloh subhanahu va taolo tarafidan o'ziga yuklatilgan barcha farz va vojib ibodatlarni ado etmog'i matlubdur. Shu jumladan eng asosiy ibodatlardan biri bo'lmuş, dinimizning ustuni bo'lmuş namoz ibodatini o'z vaqtida o'qimoq har bir voyaga yetgan aqlli, mukammal mu'min musulmon uchun farzdir. Albatta bunga shaytonni sabab qilish bu bahonadan o'zga narsa emas. Banda agar namozni o'qimaslik kabi katta bir gunohga yo'l qo'yar ekan, unga shaytonni sababchi qilib bahona axtarishga hech qanday yo'l yo'q. Balki o'zini aybdor bilib, katta bir gunoh qilganligini his etib, ana shu gunohdan tavba qilib, uni ikkinchi marta takrorlamaslik uchun harakat qilmog'i lozim. Albatta banda iymonini mustahkamlash uchun har doim Allohni zikrini qilib turish kerak. Ya'ni bir lahza ham Alloh taoloni yodidan chiqarmasligi lozim. Parvardigori olam o'zining cheksiz ilmi bilan mazkur bandani qilayotgan har bir katta-yu kichik amalidan xabardor ekanligini sezib turish kerak. Undan chiqayotgan har bir ovozni, so'zni, gapni Alloh taolo eshitib turganligini esdan chiqarmaslik kerak va barcha qilayotgan amallari yoki gunohlarini ham katta-kichigini hammasini hisobga olib turganini esdan chiqarmaslik kerak. Ana shundoq paytlarda xususan namozni tark qilish qanchalar katta gunoh ekanligini tushunib yetgan bo'lish baddani doimiy ravishda namozni o'z vaqtida o'qishiga, demak, turtki bo'lishi asosiy omil bo'lishi lozim va lobuddir. Iymonni mustahkamlash ma'nosida gap ketadigan bo'lsa, albatta zikr, tilovati Qur'on, Allohning eslash va mu'min musulmonlar bilan birga suhbatlarda bo'lish, jamoatga qo'shilish va shunga o'xshash, demak, iymonni baquvvat qiladigan, iymonni demak sayqallaydigan holatlarda bo'lishga harakat qilmog'i lozim. Eng muhimi, avvalgi aytganimizdek, Alloh subhanahu va taoloning bir borligi, qodiru alimligi, har bir narsadan xabardorligini bir lahza ham unutmaslik kerak. Shu bilan birga banda har doim o'zining hisob kitobini qilib turish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu borada hasib nafsaka qabla an tuhasaba dedilar. Ya'ni bir kuni kelib, seni hisob kitobing qilgunicha sen o'zingni o'zing hisob kitobingni qilib tur. Demak, har kuni banda bugun nima ish qildim? Qancha savob qildim? Qancha gunoh qildim? Ma'nosida o'zini hisob kitobini qilish kerak va kelasi kunini bugungi kundan afzal qilib o'tkazish uchun g'ayrat bilan bel bog'lashi lozim. Har kuni, demak, o'zidan avvalgi kundan xayrli, barakali bo'lishi uchun harakat qilmoq mu'min musulmonning shiori bo'lishi lozim. Kundan kunga yaxshi amallarini ko'paytirib, ibodatlarini ko'paytirib, nomaqul gunoh amallardan ozaytirib, ularni oxiri borib yo'qqa chiqarish darajasiga yetish kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining amrida sobit qadam bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Hamma ibodatlarni o'z vaqtida, jumladan namozlarni ham o'z vaqtida ado etishimizni Parvardigori olamning o'zi bizga muyassar qilgan bo'lsin.